Tarvuzga pichoq sanchsangiz, qizil suvi chiqsa, demak u pishgan, tabriklayman. Ammo qizil suvi chiqmasa, demak u xom. Tarvuz tanlashdi, adashdingiz. Bo'ydoqlar, tarvuz tanlashdi, shoshilib qo'ymanglar. Hisob. Puli yo'q mujik faqat ota-onasiga kerak degan qizlar. Puli bor mujikka ham faqat ota-onasi kerak. Sizlar bir tinchlar. Gaplashmanglar, hech nima o'zgarmaydi. Ravanni poraga olgan yigit, institutni diplomini poraga olgan doktorni qo'lida jon beribdi. Hayot naqadar go'zal. Hisob. Oq xalatni kiyib, diplomni sotib olgan doktor qaysidir bemorga noto'g'ri tashxis qo'ysa, u haligi bemorning hayotiga nuqta qo'yishi mumkin. Shunday ekan, ilmsiz, tayini yo'q insonlardan diningizni o'rganmang. Zero bu narsa butun boshli hayotingizga nuqta qo'yib qo'yishi mumkin. Har bir ishni o'zini mutaxassislardan o'rgansangiz, nima o'zgaradi? Mashinaning eshigini ochib ko'chaga yokida mahallaning bir burchagiga emas, ba'zi-ba'zida atrofingizdagi soxta insonlarga ham tupurib turing. Hisob minusda. Palonchokani tanishsanmi? Ani boyvochani tanishsanmi degan savolni menga yo'llama. Bu hayot bozor emas, nom sotish yig'ishdir. Shunaqangi keng shaharda to'g'ri fikrlashingga tupurdim. O'zing uchun to'g'ri yurib, qaddingni rostla mujik. Nima o'zgaradi?